assalomu alaykum do'stlar sizlar bilan fayziddin sizlar df kanalini kuzatmoqdasizlar do'stlar bugungi mavzuyimiz futbol xalqaro chempionlar Juventus yuvensisda Tottenham. bu o'yinda hisob 30 daqiqada lamella tomonidan ochiladi va javoban Tottenham 56 daqiqada igboyn tomonidan uriladi igboyin hozirgi paytda ijaradan qaytib transferi oynasida sotuvga turgan o'yinchilardan bu o'yinchiga xaridor chiqsa yuventes sotib yuborishga qarshi emas lekin hozirgi paytda uventesda o'ynashga loyiqligini isbotlayotgan o'yinchi va hisob o'yinda uchinchi golni esa yuventes tarkibida hujumchisi kristiano ronaldo tomonidan uriladi bu yerda yuventesning kombinatsiyasi ya'ni hujumida ronaldoga to'p kelib tushadi ronaldo esa tepgan to'pi himoyachilardan biriga teggan holda golga aylanadi bu yerda darvozabonni imkoniyati kam chunki bu avto gol desa ham bo'ladi lekin bu gol ronaldoning nomiga yozildi o'yindagi to'rtinchi gol lukas moura tomondan urildi bu goldi himoyachilarni xatosi bor desa ham bo'ladi chunki bu golni himoyachi parallel joyda turgan o'yinchiga to'pni to'liq yetkazib berolmadi ya'ni kuchsiz tepgan edi va bu vaziyatdan foydalangan lukas moura hisobni ikkiu ikki holatiga keltirildi hakam tomonidan qo'shib berilgan daqiqani uchinchi daqiqasida esa keyin hisobni ikkiu uch ko'rinishiga olib keldi bu vaziyatda nima bo'ldi desa bu vaziyatda yuventus o'yinchilari hujum tashkil etayotgandi lekin markazda to'pni yo'qotishdi bu vaziyatdan esa keyin markazdan sal o'tgan joyda to'pni darvozabon tomonga tepdi keyindi bu qarori xato bo'lib chiqmadi chunki darvozabon oldinga chiqib ketgandi darvozabon shuncha harakat qilmasin to'pga ulgura olmadi shu tariqa hisob ikkiyu uch hisobida tugadi sizlar bilan dij Faiz bo'ldi sizlar bizni kanalda mehmon bo'lsangiz a'zo bo'lishni unutmangizlar ya'ni pоdpisчик turibdi pastda